Fevral oyi xalqimiz ayniqsa o'quvchi yoshlar uchun bir-biridan ahamiyatli sanalarga boyligi bilan juda fayzli o'tadi. Mazkur oyning ilk kunlaridanoq buyuk so'z san'atkori, milliy tilimizning asoschisi, g'azal mulkining sultoni, yirik davlat va jamoat arbobi Mir Alisher Navoiy tavalludining 579 yilligi munosabati bilan adabiy, badiy, ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar, musiqiy kechalar, xotira marosimlari o'tkazilib, o'quvchi yoshlar tomonidan tashkillashtirilgan sahna ko'rinishlari barchaga quvonch va shodlik ulashadi. Shuningdek, shoh va shoir, matonatli sarkarda Zahiriddin Muhammad Bobur dahosiga ham ehtirom ko'rsatilib, umumiy o'rta ta'lim va maktabgacha ta'lim muassasalarida turli tadbirlar o'tkaziladi. Bobo kolonimiz Bobur ijodiga bag'ishlab 16 sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabida bo'lib o'tgan Boburxonlik kechasida ham maktabning o'zbek tili va adabiyot fani o'qituvchilari uning asarlari dunyoning ko'plab tillarga tarjima qilinib, qayta-qayta nashr etilayotganligini va sevib o'qilayotganligini, jahon ahli mutolaa qilayotganligini ta'kidladilar. Boburning shoir sifatidagi simosi o'zbek mumtoz adabiyotida Hazrat Alisher Navoiydan keyingi eng ulug' simo ekanligi, keng dunyo qarashi va mukammal aql zakovati bilan Hindistonda Boburiylar sulolasiga asos solib, bu mamlakat tarixida davlat arbobi sifatida nomi qoldirilganini Sirjilo o'zbek tilida yozilgan Bobur nomi asari bilan jahonning mashhur tarix nafis olimlar qatoridan ham joy olganini faxr bilan e'tirof etdilar. Boburning nafis g'azal va ruboiylari she'riyatning eng nodir durdonalari bo'lib, Mubayyin, Xatti Boburiy, Harb ishi, Aruz haqidagi risolalari esa Islom qonunshunosligi, she'riyat va til nazariyasi sohalariga munosib hissa bo'lib qo'shilganini ham tilga oldilar. O'z navbatida 8 sinf o'quvchilari bu ulug' simoning jahon adabiy muhitida tutgan o'rni, davlat ishlarini olib borishdagi yuksak mahorati haqida so'z yuritdilar. Buyuk bobokalonimiz Zahiriddin Muhammad Bobur tavallidi yurtimiz bo'ylab keng nishonlanmoqda. Shu jumladan Amudaryo tumanidagi 16 sonli ixtisoslashtirilgan umumta'lim maktabida keng nishonlanmoqda. Bobur tavallidini o'tkazishdan maqsadimiz o'quvchilarga Bobur shaxsi va uning asarlarining tarbiyaviy ta'limiy ahamiyati haqida ma'lumot berish. Bugungi tadbirimizda 8A va 8B sinf o'quvchilari faol qatnashdilar. Bobur g'azallari va ruboiylardan namunalar keltirishdilar. Shuningdek, millatimiz faxri bo'lgan buyuk ajdodimizning oila, farzandlar tarbiyasidagi namunali ibrati o'z asarlari, ayniqsa tarixiy memuar janrdagi Bobur nomi asari orqali dunyo ma'naviyati hamda tarixiga qo'shgan ulkan hissasi haqida o'z bilimlarini namoyish etdilar. Boburning yoshligi, ilm, ma'rifat, davlat ishlarini boshqarishdagi betakror qobiliyati milliy mumtoz adabiyotimizga qo'shgan katta hissasini sahna ko'rinishlari orqali namoyish etishdi. Ayniqsa Bobur nomi asaridan tayyorlangan sahna ko'rinishidagi tarixiy lavhalar Boburning vatanparvarlik ruhidagi ishq muhabbatni tarannum etuvchi dilbar g'azallari, har bir qalbda shoh va shoir, buyuk davlat va jamoat arbobi, matonatli sarkarda Zahiriddin Muhammad Bobur ijodiga va uning boy adabiy merosiga hurmat hamda ixlos uyg'otdi. Biz Bobur izdoshlarimiz deb nomlangan mazkur ma'naviy ma'rifiy tadbirni tashkil etishda o'quvchi yoshlar o'z ustozlari Komila Xudoybergenova hamda Qunduz Ibodullayevalar rahbarligida Bobur hayoti va ijodi bilan bog'liq tarixiy voqealarni puxta o'rgandilar. Asarlaridan parchalar yodladilar. G'azallar mazmun mohiyati, shoir asarlarining tili, uslubi bo'yicha qo'shimcha dars mashg'ulotlarida ishtirok etdilar. Natija esa kutilganidan ziyoda bo'ldi. Tadbir barchada Bobur adabiy merosiga mehr-muhabbat tuyg'ularini yanada mustahkamladi.